Assalomu alaykum. Matnni ichidan kerakli ma'lumotni tortishni ko'rib chiqamiz bir nechta usullarini. Demak, birinchi standart usuli hamma qo'llamoqchi bo'ladigan usuli, lekin har doim foydasi tegmaydigan usul. Bu ichidan copyright qilamiz, stavить qilamiz va Ctrl G deb bosamiz. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, mana qolib ketdi. Ruchnoy to'g'rilaymiz. Ishi ko'p buni. Har doim buni qilishni tavsiya qilmayman. Umuman bunga o'tishni tavsiya qilmayman men. Chunki bilaman zararini. Mana, xo'p. Buni ruchnoy stil deymizda va qizilga bo'yab yuboraman buni. Bir tiyinga qimmat. Qo'pol qilib aytganda. Keyingisi men yoqtirgan va ko'p ishlatadigan stil. Bu eski Excel'larda ham bo'ladigan narsa. Demak, biz barobar pstr degan funksiyani ochamiz. Ochganimizdan keyin biz tekstni tanlaymiz. Birinchi sharti bu tekstni tanlash. Nuqta virgul. Endi qayerdan boshlaydi deyapti? Birinchidan boshlaysan deyapman. Birinchi simvoldan boshlaysan. Nechta simvol olib chiqib beradi deyapti. Xohlasak ruchnoy yozishimiz mumkin, xohlasak boshqacha yozishimiz mumkin, lekin bu yerda mana poisk degan funksiyani qo'shamiz. Ya'ni bizga kerakli bo'luvchini topib beradi. O't degan so'z mana hammasida o't bor. Bu shartnomalarda nomeri va sanasi. O't so'zini top deyapman, mana bu katakdan deyapman, qausni yopaman. Bunda poisk funksiyasini ko'rishimiz mumkin. Mana F9 belgilab turib F9 knopkasini bossam 19 chiqarib beryapti. Hozircha bunday yopib turaman. Hali tugagani yo'q. 19 bo'lsa mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 15 16 17 18 bitta probel 18 bo'ladi va o 19 dan kelyapti. Mayerda AB bo'lsa ham uje topmaydi, chunki biz to'liqlicha o't so'zini izlayapmiz. O'shuncha o'ylamanglar, A bo'lsa topadi deb. O't beryapmizmi, o'tni topadi. Va bizda 19A kelyaptimi, poiskdan endi bitta minus qilib yuboramiz. Shunda 18-raqam bo'ladi. Endi buni oxirida bitta probel bor keraksiz. Shuni sj probel funksiyasiga olib kiramiz. Tayyor. Qaranglar, go'zal emasmi shu narsa? Albatta go'zal. Avto va funksiyasini marqa chiqarib qo'yamiz. F text orqali funksiyani chiqarib qo'yamiz. Keyingi usul bu ham avto. Bunisi endi lev simvol. Lev simvolga aytamiz. Mana matndan nechta simvol olib chiqadi deyapti. Yana shu poisk, yana o'sha o't, yana o'sha tekst -1 2 qilib olmayman, chunki ayrimga holatlarda o't anaqaga yopishgan, dokumentga yopishgan bo'lib qoladi. O'shuning uchun undan ko'ra oddiygina sj probeliga qilib qo'ygan xavfsizroq. Mana dash bu yerga mana bunday qilamizda, o'tni qo'shib yuboraman. Ruchnoy olib o'tamiz bu yoqqa. Format o'tib qoldi. Ctrl D. Qaranglar. Go'zal bu. Endi 2024 va undan yuqorilar uchun yanada go'zal holat kelyapti. Bu nima desanglar, text do. Ya'ni tekstni tanlaymiz va разделитель nima? Разделитель o't so'zi. Qausni yopamiz, enter bosamiz. Ana. Çok go'zal. Endi bunda ortiqcha probel bormi degan savolga copyright qilib, markup stavить значение qilamizda va oxiriga o'tsak, mana
Bunda ham bor. Va shuni har doimgidek sj probeli. Mana. Text postli ham bor. Xullas, mana 3 ta usuli, mana shu 3 ta usul Excel foydalanuvchilar emas, Excelni yaxshi tushunuvchilar tasdiqlashadi. Eng bir go'zal, mo'tabar usul deb tan olish kerak. Tavsiyam shunaqa ishlashga o'rganinglar. Manovidan qochinglar. Bir martalik ish bo'ladimi, 2 martalik bo'ladimi? Formula yozib, miyani charxlashni o'rganaylik. Kuzatganinglar uchun rahmat. Savolinglar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin.